o'rgimchak tushgan suvdan foydalanish o'rgimchak tushgan suvdan foydalanish tahorat olish joizmi ba'zilar uni ishlatib bo'lmaydi vasvasa bo'lib joniga qas qiladi deyshada. shu to'g'rimi Bismillahirrohmanirrohim. bu gapning qayerdan kelib chiqqani noma'lum jumhur ulamolar shu jumladan hanafiylar ham o'rgimchak ari suvarak va kapalaklar singari qonsiz hasharotlar idishdagi suv yoki taomga tushsa hatto taomning qaynoqligi sabab o'lsa ham suv yoki taomni najosat qilmaydi deyishgan shuningdek bu kabi hasharotlar tushgan suvni ichish yoki tahorat va g'usl kabi ibodatlar uchun ishlatish ham joiz bunga abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan rasululloh sollallohu alayhi va sallamning quyidagi hadislari dalil bo'ladi agar tangizning ichimligiga pashsha tushgudek bo'lsa pashaning hammasini botirib so'ng olib tashlasin zero uning bir qanotida kasallik bo'lsa bir qanotida davo bor imom buxor rivoyati boshqa bir rivoyatda agar biror tangizning idishiga pashsha tushgudek bo'lsa pashaning hammasini botirib so'ng olib tashlasin zero uning bir qanotida shifo ikkinchisida esa kasallik bor imom buxor rivoyati ulamolar bunday deydilar ushbu hadis agar suvga yoki biron suyuqlikka pashsha tushib o'lsa uni najosat qilmasligiga nihoyatda ochiq dalildir bu aksar ulamolar shu jumladan hanafiylarning ham fikridir alloma ibn nujaym pashsha to'g'risidagi mazkur hukm asalari o'rgimchak va shu kabi oqar qoni mavjud bo'lmagan hasharotlarga ham tegishli bo'ladi degan manba bahrurroih kitobi ibn qudoma shunday deydi agar pashsha chayon qo'ng'iz va shunga o'xshash oqar qoni bo'lmagan hasharotlar ozgina suvga tushib o'lsa suvni najosat qilmaydi vallohu alam o'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hayati